Boraya ki bugün mana debatta sizni chiqishlaringizni ko'rdim. O'zim tabiatni sevasanmi deb so'radingiz. Tabiatni juda sevaman. Ayniqsa yashil energiya borasida lavhalar qilganman, tadqiqotlar qilganman. Mana shu narsa borasida sizdan so'ramoqchi edim. Yashil energiyani mana saylov oldi dasturingizni ko'rib chiqdim. Xursand bo'ldim. Bu yerda bor bu haqida gap. Lekin o'sha sizlar qilmoqchi bo'lgan konkret ishlari orasi sal pastroq ekan, 16-o'rinda. Nimaga buncha kam joy berilgan? Endi tartib raqamiga keladigan bo'lsak, etni tirnoqdan ajratib bo'lmaydi degandek, bular hammasi bir-biri bilan bog'liq. Bu 15-o'rinda bo'ladimi, 1-o'rinda bo'ladimi, bular hammasi bir-biri bilan bog'liq. Lekin prioritet deb ko'rasizmi? Prioritet ustuvor masaladir. 26 ta shamol, albatta, quyosh energiyasi. Men sizning savolingizga aniq javoblar qaytarishga harakat qilaman. Birinchidan, O'zbekistonda qayta tiklanuvchi energiya to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Bu qonunni mualliflardan bittasi menman. Deputatlik tashabbusi bilan mana shu qonun. Biz qanday qilyapmiz? Biz birinchi navbatda energetikani diversifikatsiya masalasiga alohida e'tibor beryapmiz. Buni qanday qilamiz? Birinchi navbatda raqamlarga qaraydigan bo'lsak, hozirgi kunda O'zbekistonda 64 milliard kilovat soat elektr energiya ishlab chiqaradi. 64 milliard. Bizning ehtiyojimiz, hozirgi kundagi talabimiz 69 milliard kilovat soat elektr energiya. Bizning tomoshabinlarimiz juda diqqati sayozda. Xafa bo'lmaysizlar, lekin o'chirib qo'yishlari mumkin. O'shaning uchun choralarni. Biz birinchi navbatda qayta tiklanuvchi energiya, quyosh energiyasi, shamol energiyasi, biomassalarni joriy etish orqali O'zbekistonning ulushini, ya'ni energetika tarmog'idagi mana shu qayta tiklanuvchi energiyalarni ulushini 2025 yilgacha 10%gacha ko'tarmoqchi. 10% juda kam emasmi? Hozir 1% ham emas. Lekin quyosh beqiyos, O'zbekistonimiz serquyosh O'zbekiston deydi. Aytiladi, bejiz aytilmaydi. 320 kun O'zbekistonda quyoshli kunlar bo'ladi. Hozirgi hisob-kitoblarimiz bo'yicha, men shu soha bo'yicha ishlab faoliyat yuritganim uchun aytayapman. Quyosh energetikasidan texnologik nuqtai nazardan 180 million tonna neft ekvivalentiga teng keladigan energiya olish mumkin. Qanday olmoqchisiz? Masalan, panellarni olib kelib o'rnatasizmi? Albatta. Qayerlarga o'rnatiladi? Birinchi navbatda uzoq-uzoq qishloqlarga, uzoq-uzoq ovullarga, kam quvvatli obyektlarga, aholi joylashgan punktlarga va xonadonlarga. Bizning loyihamizda, dasturimizda 1000 ta uyga 1000 ta quyosh kollektori, 1000 ta uyga 1000 ta quyosh paneli degan g'oya bilan dasturimizga kiritganmiz. Bu nima beradi? Birinchi navbatda energiyani ekologik toza olishga imkoniyat yaratadi. Ikkinchi navbatda uzatilayotgan elektr energiya yo'lda, hali LED deymiz-ku, liniyalik 18-20% o'rta hisobda isrof bo'ladi. Baholanki hozirgi energetika tarmog'imizda uglevodorodlarni yoqib energiya olishimiz 86%ni tashkil qiladi. Biz ifloslantiryapmiz ob-havoni. Insonlarni salomatligiga zarar keltiryapmiz. Va afsus nadomatlar bo'lsinki, tabiiy resurslarimiz chegaralangan. Ertaga nima qilishimizni bilmaymiz. Mana shu resurslar borasida ham so'ramoqchi edim. Chunki mana birinchi jumlalardan bittasi saylovoldi dasturingizda bu o'tgan asrda atrof muhitga nisbatan bepisandlik deb aytgansiz. Mana shu bepisandlikka albatta paxta sanoati ham kiradi O'zbekistonda, to'g'rimi? Bu yerda suv borasida juda ko'p gapirilgan. Masalan, ichimlik suvi, sug'orish suvi, oqova suvlari borasida paxta sanoati bo'yicha sizlar qanday o'zgarishni, qanday chorani kiritgan bo'lardingiz? Birinchi navbatda men 23 sentyabrda Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasida ma'ruza qilganimdan keyin menga o'sha hamkasblarim yuzlanishdi-da, savol berishdi. Xo'p, mintaqada, Markaziy Osiyoda kelgusi 10 yil mobaynida qanday muammolar vujudga keladi? Birinchi muammo bu suv muammosidir. Ikkinchisi iqlim o'zgarishi. Ko'z oldingizga keltiring. O'chirib qo'ymaslik uchun aytayapman. O'rtacha dunyoda iqlim harorat 0-14 gradus Selsiyaga 10 yilda o'zgarayotgan, ko'tarilayotgan bo'lsa, Markaziy Osiyoda, shu jumladan O'zbekistonda 0-29 gradusga ko'tarilyapti. Bor ekan, men sizni aytmoqchi bo'lgan javobingizni yana bitta sakrab savolni beryapman, chunki bilaman, suv muammosi juda muhim, buni siz aytgansiz. Men intervyuingizni ham ko'rganman. Aynan mana shu paxta sanoatida, chunki suv juda ko'p ketadi. Bitta futbolchiga sug'orish.
Birinchi bizning taklifimiz 1 million gektar yerga tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish masalasi. Lekin paxta sanoatini kamaytirish ko'lamini. Paxta sanoati emas faqatgina. Umuman qishloq xo'jaligida. Qishloq xo'jaligida 4 million 200 ming gektar yer hozir sug'oriladigan yerlar bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda tomchilatib sug'orish. Bu bilan biz 3 barobarga suvni iste'molini, suvni sarfini 3 barobarga kamaytirish. Lekin paxta yetishtirishni kamaytirishni mo'ljallamayapsiz. Diversifikatsiya, paxta yetishtirishni kamaytirish bu qishloq xo'jalik siyosati, qishloq xo'jalikni yuritish siyosati. Lekin tabiatga ta'sir qiladi. Tabiatga ta'sir, suvga ta'sir qiladi. Hozirgi kunda qishloq xo'jaligida ham paxtani maydonlari tobora kamayib boryapti-ku. Oldin monokultura, paxta monokulturasi deb aytilardi. Oldin misol uchun 50% dan ortiq yer maydonlariga paxta ekilardi. Hozirgi kunda kechirasiz, majoziy bo'lsa ham aytaman, tomga ham paxta ekilardi. Hozirgi kunda unaqa emas-ku. Ikkinchisi bizni taklifimiz almashlab ekish. Masalan, Xorazmda mana sizga aytayotdim boya, sholikorlarni bilaman. U yerdan hatto ko'chib ketishni ulardan so'rashyapti, chunki suv qolmagan deyarli va buni yetishtirish olmaydi. Mana shularni bartaraf qilish uchun yoki buni yumshatish uchun qanday choralar ko'rilmoqda? Mana shu suvni iqtisodiy iqtisod qiladigan texnologiyalarni joriy qilish. Birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda hozirgi kunda global miqyosda ekologik migratsiya degan termin paydo bo'ldi. Xabaringiz bor. Agar mana shunaqangi tendensiya ketadigan bo'lsa, butun dunyoda ekologik migratsiya 2050-yilga borib 220 million kishiga yetishi mumkin. Ya'ni insonlarning yashash muhiti, yashash sharoiti umuman nomaqbul bo'lishi, qishloq xo'jalik yurtishi yoda tursin, umuman nomaqbul bo'lishiga olib keladigan sharoit bo'lishi mumkin. Bor ekan, men boya bir hamkasbimga aytuvdim, sizdan intervyu olmoqchi ekanligimni va buni juda ham kutayotganimni. Ular aytdiki, ular o'zi ekologik harakat paytida bir narsani dondirib qo'yibdimi, endi partiya bo'lib nima qilmoqchi deb. Mana masalan, daraxtlar kesilishi Toshkentda, umuman barcha shaharlarda, qishloqlarda daraxtlar kesilishi dahshatli ko'lamda desa ham bo'ladi-da. Sizlarning partiyangiz harakat bo'lganda nima qildi buni? Birinchi navbatda eka harakatni ma'lum bir darajada, ma'lum bir miqdorda, ma'lum bir tarix oralig'ida o'z faoliyatini bajardi desak mubolag'a bo'lmaydi. Lekin eka harakat kvotalangan darajada, ya'ni kvota 15 ta deputatlik o'rniga ega bo'lgan eka harakat ma'lum bir miqdorda o'zini faoliyati chegaralangan edi. Bu birinchi. Lekin chiqqanmisizlar, daraxtlarni kesmaylik. Albatta. Hozir yana bitta masala. Ikkinchi masala eka harakatni joylarda vakillik organlarida o'z vakillari yo'q edi. Faqatgina piramidani yuqori qismida bor edik. Misol uchun mahalliy xalq deputatlari kengashlarida bizda deputatlarimiz yo'q edi. Lokal muammolarni olib chiqadigan, bu muammolarni o'sha joyda hal qiladigan va jamoatchilik nazoratini tashkillashtiradigan imkoniyat bo'ldi. Bundan keyin bu o'zgaradi. O'zgardi. Sizni o'zgarganligini bir asl mohiyati, dalolati sifati, dalili sifatida mana O'zbekiston ekologik partiyasi ni taklifiga asosan, to'g'rirog'i talabiga asosan daraxtlarni 1 noyabrdan kesilishiga keyingi yil 31 dekabrgacha moratoriy e'lon qildi. Endi u odam bir odam bilan gaplashganman deyapsiz, u odamni o'zini bahosi. Talerantni bir gapi bor. Mingta odam bo'lsa mingta fikr chiqaradi. To'g'ri. Eng asosiysi xulosani odamlar berish kerak. To'g'ri. U o'sha ham odamlardan bittasi. Endi men partiya raislaridan ham bu narsani iltimos qilardim, xafa bo'lishmasin, chunki fikrlar turfaqilligi yaxshi. Albatta. Boriki, yana bitta narsa so'ramoqchiman. Aynan o'sha nomzodlar haqida va sizning partiyangiz a'zolari haqida. Mana ko'rinib turibman, siz tabiat haqida haqiqatdan qayg'urasiz, lekin siz shu partiyaga olgan nomzodlaringiz haqiqatdan aktivistlarmi, faollarmi? Ular yo faqat qog'ozda nomiga olingan odamlar, ular haqiqatdan chiqib daraxtga bog'lab o'zini kestirmayman yoki mana bu suvni to'xtatmaysa yoki mana fidoyalar degan odamlar, mana fidoya turibdi. Mana bitta fidoya turibdi. Hozir qilsangiz, hozir agar shu odamni chaqirsangiz, hozir agar shu odamni chaqirsangiz, mana fidoya turibdi. Men bu odamni bu yerda turgin deganim yo'q. O'zi kelib turibdi. Siz qayerdan? O'zlarini tanishtirsin. 15-Qo'chovat okrugidan Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga qo'yilgan O'zbekiston Ekologiya partiyasi nomi. Qanday muammoingiz bor? Masalan, sizning okrugingizda qanday muammo bor? Ekologik muammo. 15-Qo'chovat Qo'chovat tumanida joylashgan. Qo'chovat tumanida bevosita yuqori ustozlarni biz aytganda ichimlik suv masalan biz Andijon viloyatimizdan Qo'chovat tumanimiz yuqori hudud qismlarida. Hozirgi kunda 8 ta mahallamizda ichimlik suvni ta'minoti juda oqsoq holatda. U yerda ichimlik suvimizni bugungi kunda aholimizni to'liq ta'minlash maqsadida biz alohida mana saylovol dasturimizga alohida kiritirgizganman. Ibrojon, bilasizmi? Biz ekologik partiyani saylovoldi dastur qilishdan oldin
har bitta hududni respublikaning har bitta hududini ekologik holatini o'rganib chiqib rayonlashtirib chiqdik. Misol uchun Xorazmda ma'qul bo'lgan muammolar balkim Andijonda butunlay o'zgacha. Ya'ni o'ziga yarasha nimasi bor. O'ziga xosligi bor. Mana ichimlik suvi to'g'risida nima aytyapmiz? Xorazmda mana biz ekologik partiya real nima ish qildi degan savollar bo'ldi-ku. Xorazmning o'zida 4 ta qishloqqa, Xonqaga, Shovatga biz soatiga 500 5 tonna suvni chuchuklashtiradigan uskunalar qo'ydik. Va bu Amerika partiya sifatida Amerika Qo'shma Shtatlari bilan birgalikdagi jamoat tashkiloti bilan birgalikda qo'ydirtirdik. Masalan, odamlarning uyida yomon ko'mirni yoqayotgani yoki tezakni yoqayotgani yoki ishdan o'layotgani baribir bu havoni ham zaharlantiryapti. Ham odamlarni hayotini xavf ostiga qo'yish bilan birga o'ldirib ham yuboryapti. Hali siz raqamlarni aytdingiz, nimaga 15-yil? Men aytdim. Bir-bir bilan shundoq bir bevosita bog'liqki, haligi bizda yaxshi gap bor-ku. Zanjir bir-bir bilan bog'liq, tuyani buqani shoxiga ursang tuyog'i zirqiraydi. Har bitta bo'g'in bir-biriga uzviy bog'liq. Ichimlik suv bo'ladimi, tezak yoqish bo'ladimi, ifloslanish darajasini ko'tarilish bo'ladimi? Bularning hammasi majmuaviy, chunki ekologiya chegara bilmaydi deganimizning asosiy maqsadi ham shunda. Ekologiya umuman yo'nalish shunday yo'nalishki, 70 ta fundamental fanlarni o'z ichiga qamrab oladi. Ibrojon, hozir ana debatlarda biz aytdik, yashil iqtisodiyot prinsiplarini, tamoyillarini biz joriy etish tarafdorimiz. Agar shu yashil iqtisodiyot bo'lmaydigan bo'lsa, har qanday bong uraylik, har qanday balandparvoz gaplarni aytaylik. Tabiiy resurslarimiz chegaralangan. Insoniyatning o'zi 50% dan ortiq tabiiy resurslarni tugatib bo'ldi. Farzandlarimizga nima qoladi?